Mashinalarimizga akkuklarimiz bo'lsa, jigalarimiz buni marhamat. Har doimgidek Qizlobod TV kanalimizni tomosha qilmoqda sizlar. Jigalarimiz kengizlar. Videoklarimiz oldidan birdan like'lansa, emasdan bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlab qo'yingizlar. Sizlar so'ragan mashinalar, jigalarimiz buni Maladejni mashinalar, buni jigalar Hechbek so'ragan parpechiklarimiz va buni Prostay Karavan so'ragan parpechiklarimiz. Jigalarimiz bugungi video mavzusimiz sizlarga mana shu ikkita mashin jigalar sotiladi. Bizni kuzatib borayotgan YouTube kuzatuvchilari, shu ekranda ko'rib turgan telefon nomlarga telefon qilib bog'lanaverasiz. Mashina olmoqchi bo'lgan ko'klamiz murojaat uchun marhamat. Biz hozir biz Noxay qabidan rayonda turibmiz. 25 000 so'm yana arzon bo'ladi azob. Assalomu alaykum, bizni kuzatib borayotgan YouTube kuzatuvchilari. Kanalimizga xush kelibsizlar. Jigalarimiz sizlar har doimgidek Qizlobod TV kanalimizda tomosha qilmoqdasizlar. Bizni kuzatib borayotgan aziz obunachilarimiz. Mana ikkita toychaqni ko'rib turibsizlar o'zlaringiz, ikkoyam jigalar sotiladi. Mana Hechbek so'ragan parpechiklarimizga va Prostay Karavan so'ragan parpechiklarimizga. Jigalarimiz bu mashinamiz haqida to'liq ma'lumot berayotgan bo'lsak, hozir ikko haqida ham to'liq ma'lumot beramiz sizlarga bitta padrishga imkoniyatlarimizcha. Bittadan like'ni bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlab qo'yingizlar. Aziz obunachilar, bu mashinamizning 8 oy dokumenti bor. Holi benzin aziz obunachilarimiz. Bu 97 yil aziz obunachilar. Go'tusasiga kelgan bo'lsak, 97 yil ta'sirilmagan chotkat mashinalardan biri. Xo'p, bu mashinamizga kelayotgan bo'lsak, mana Prostay Karavan so'ragan parpechiklarimiz oq svetda 96 yil. 1 yillik dokumenti yana ikki jigalar tugagan, 1 yillik dokument tugagan. Hechbekning narxi 45 000 so'm deyapti. Yana jigalar konkret sizlar uchun muomalasi bor. 97 yil Hechbekimiz, xoli benzin 8 oy 1 yillik dokumenti 8 oy bor ekan. Kuzatib borayotgan aziz obunachilarimiz, bu karavanimiz oq svetdagi 96 yil va 25 000 so'm narxi. Mana karavan olaman degan parpechiklarimiz. Hozir polni video obzor qilib ko'rsatib beramiz yana bir bor. Videomiz kuzatib borishda davom etingizlar. Aziz obunachilarimiz, mana Hechbekimiz o'zingiz ko'rib turganlaringizda 45 000 so'm deyapti. Yana muammolasi bor bu Hechbekimizda. Adres jigalar N.Kubodiён rayonida. Mana marhamat. Mana branjeri sarapena bo'lmagan, tinalmagan azobchi chotka mashinalardan biri. Marhamat, mana tomosha qilingizlar. Patologlari. Bu ikkinchi mashinamiz. Patologlari. Va orqasi dinozor obunachilar, xo'p. Bu jigalar yana aytilgan narxdan arzon bo'ladi. Hmm.